Qaracha, вообще teshilgan. Yo, bu O'sirganmiz deyman bunda qattiq. Yo, bundoq. Teshilib ketibdi-yu. Bir marta. Bez trusiga. Bir marta o'sirganman, bo'ldi. Bir marta. Bir marta yorib yuborgansiz, shunaqa. Ha, okey. Qancha do'st buni, aka? Teshigi bor ekan. Hamma joyi Endi bitlab nima, ketibdi. nechi pul? Qimmat olib qolamiz endi, bunaqa состояние da yesilmasda. Nechi pul, aka, mayli ayting. 100 beraman, aka, bunga. Ya, okey, 100 ga вообще berilmaydi. Qancha do'st buni, aka? Qarasangiz, teshilib yotibdi. 250 bering. Okey, bu реальный, mana bir marta. O'xshamayapti, aka. Okey, реальный bir marta o'stirganman, bo'ldi. 100 bo'lsa olib qolaman, aka, manga. Urilmagan, bunaqa bunaqa deganingizga kelmay o'tiribman, aka. 100 ni bering. Rozi bo'lasizmi 100 ga? Mana paketi ham, aka, sizga Tommydan. Okey, paketi. Bir solaylik. Yana tekshirib olaman, aka. Ya, bemalol, aka. Teshiklari chiqsa. Tualetga o'tib kiyib ko'ring. Instagramdan klient.